49 metr kvadratdan 3 xonali xonadon yasashgan Zura. Aslida 49 metr kvadrat boringki maksimal harakat qilganda 2 xonali xonadon bo'lishi mumkin. Bular lekin 3 xonaga aylantirilgan kvartirani ko'rsatamiz. Bugungi uyimiz studiya formatida do'stlar. Studiya bilasizlar, juda ham ommalashib bormoqda Samarqand shahrida ham. Bugungi uyimiz aynan ana shunaqa studiya formatida tayyorlangan kvartira. Bugungi uyimizga kiramiz va yashaymiz. Zamonaviy remontda hamma narsa yangi, yangi dom, yangi jihozlar, yangi mebellar, yangi texnikalar qo'yilgan o'z egasini kutmoqda. Har doimgidek bir boshdan boshlaymiz. Marhamat. Xo'p, hurmatli obunachilar, bugungi uyimizning kirish eshigiga hammaga bir xil eshik qo'yilgan quruvchi tomonidan. Yaxshi eshiklardan, demak, prixojka qismini ko'rib o'tamiz. Mana bu tomonda veshilka turibdi, shkafi bilan va bu tomon dekorativ ishlov berilgan, juda ham chiroyli ko'rinishga ega bir lampalar bor. Prixojkaning patologini ko'rsatamiz. Освещенияга просто gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham chiroyli lustralar bor. Bu tomon ham dekor bo'lyapti, do'stlar. Demak, kirorishda pol qismimizda kafil tashlangan, ustida chiroyli gilamlar bor. Hamma joyda issiq pol sistemalari qilingan, do'stlar. Bugungi uyimiz 49 metr kvadrat 3 xonadan iborat bo'ladi. O'zi aslida 2 xonali xonadon, 3 xonaga aylantirilgan. Marhamat, uyimizning sanozeli bir joyda joylashgan, dusha va kabina bo'ladi oynalikdan va devordagi kafillarga alohida e'tibor bering. Razmeriga boshqa kafillarga nisbatan bu anchagina farq qiladi. Suv, gaz, svet 24 soat bor bu hududda. Demak, bugungi manzilimiz do'stlar Samarqand shahar Ozod Sharq ko'chasidan nomlanadi. Bu yerga orientir oblastniy balnitsa, shundoq balnitsani orqa tomoni, bu tomoni Gagarindan kirganingizda, ya'ni yangi Beeline ofisidan kirib kirishda bo'ladi. Xo'p, keling. Demak, bugungi uyimizning oshxonasi va zali mana shu joyda joylashgan. Oshxona, zal uyg'unlashtirilgan xonadonlar bu studiya deb nomlanadi yoki ataladi. Bugungi studiyamizda demak, kuxonni mebellarini tomosha qilamiz. Juda ham chiroyli sifatligidan qo'yilgan va farto qismlar kafilda. Gaz plita vetichkalar mana shu joyda o'rnatilgan. Uyimizning kir yuvish mashinasi ham oshxonaga o'rnatilgan. Moyka, juda ham katta deraza bo'ladi bu yerda. Deraza shundoqqina ko'chaga qarab turadi. Bitta shu ko'chani ko'rsatib o'tamiz. Mana shu ko'chamiz shundoq oblastniy balnitsa. Korzinka ko'rinib turibdi. Bitta korzinkani yaqinlashtirsangiz, ana shu yerdan sal pol ko'rinadi mana. Korzinkani ro'parasi demak. Xo'p, moykani ko'rsatdik. Uyimizda isitish moslamasi mana shu joyga o'rnatilgan. Bu yerda xolodilnik Premierdan va televizor qo'yilgan. 4 ta pult turibdi. Har bir xonadon a'zolari uchun alohida pult ham tayyorlangan ekan. Bu yerda uglovok bo'ladi, o'tirib o'qlanish joyi. Devorlarimiz do'stlar, polnisa neoklassika atachentadan foydalanilgan, patologlarimiz ham, devorlarimiz ham. Endi mana shu yerdan bitta ota-onalar uchun yotoqxonani ko'ramiz. Rangiga alohida kommentda izoh qoldirasiz. Juda ham chiroyli va yorug' ranglar bugungi uyimizda ranglari. Shundoq odamga yoqib turadi bu, chunki mana bu oq bo'lib oq emas, sariq bo'lib sariq emas, juda ham chiroyli uyg'un. Ranglariga gap yo'q. Shkaflar ham oq rangda bo'ladi. Demak, deraza bu ham ko'cha tomonga qaragan. Bu yerda do'spalni kravat va televizor Samsungdan smart TV'lar qo'yilgan. Bugungi uyimizda barcha mebel texnikalar bor, do'stlar. Prixojkani poli kafilda deb aytdim va kuxniya zallar ham xonalarimiz laminat qilingan. Bu yerda bolajonlar uchun yotoqxonani ko'ramiz. Marhamat. Prosta dahshat. Devordagi ranglar juda ham zo'r qilingan. Mana bu joyga alohida e'tibor berish kerak. Afshi zo'r ishlov berilgan. Polkalik qilingan, unumli foydalanilgan. Ikkita kravatcha bor, ikkita bolajon uchun bemalol yotoqxonadan foydalanish mumkin. Eshiklar krashini yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Sanozelni ko'rsatdigan. Mana shu bo'lyapti bugungi uyimiz. Manzilimiz Samarqand shahar oblastniy hududi bo'ladi yoki Gagarin hududi desak ham bo'ladi, farqi yo'q. Mana shu ikkita sentr joyda joylashgan. Gaz, suv, svet bu yerda 24 soat bor. Hamma qulayliklarga ega. Kadastr hujjatlari tayyor. Narxi yana kelishtirib beriladi. Kimga xizmat bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz. Fikr va takliflar kommentariyada. Hammaga rahmat. Doza kirishimizga kim bilet sotib olmagan bo'lsa, tez-tez sotib olamiz. Mana shu nomerlar orqali Sberbank karta ulangan bemalol bitta bilet narximiz 1000 rubl.
pulni jo'natib, chekini WhatsApp'dan tashlab qo'yamiz. Hammaga rahmat, sog' va salomat bo'ling.